Bo'lmaydi, bu narsa chiritib yuboradi, boshqa narsa deydiganlarga, do'stlar, вообще zo'r joyga yetib kelganman. Eng qizig'i, do'stlar, tagida loy bo'lgan, loy, do'stlar, issiq sovuqni o'tkazib yuborgan. O'shuning uchun buni ustidan bo'lsa, do'stlar, пена ni quyib berishdi. Mana o'sha qamishi, mana loyi, do'stlar, tagida mana to'sinigacha turibdi. Eng qizig'i, do'stlar, loy yorilib, issiq sovuqni ushlamaganligi uchun ustidan, do'stlar, пена ni мощный holatda xuddi mana shunaqa qilib quyib berishyapti ekan. Qaranglar, do'stlar, endi loy bostirmaymiz, qamish pamish, somon pomon madikor olib kelib torttirmasdan akalarga bitta telefon qilasiz, o'zi keladi. Xom ashyosi, usti haqisi hamma yo'q o'zidan. Suv, tok, обед, boshqa narsa talab qilmaydi. 35 ming so'mdan, do'stlar, chiroyli holatda bosib berishadi 5 santimetrligi. 7 santimetr bosib bersangiz 40 ming, 10 santimetrligini endi 50 ming emas, 45 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab. Voha tomonga, do'stlar, yo'l kirasiga ozgina qo'shiladi, vodiyga umuman narx o'zgarmaydi. Endi qaranglar, bu tomon gap isboti bilan, do'stlar, loyni o'zi до конца oxirigacha bosaman aka deyapti. Sababi baqa bosuvdim, zo'r effekt berdi deyapti. Siz ham agar, do'stlar, qishda, do'stlar, uyingiz issiq bo'lishini, yozda muzday bo'lishini xohlasangiz, akalarimiz nomeri video pastda, aloqaga chiqing, issiq sovug'ingizni ushlab, sichqon kalamush yemaydi. Bundan tashqari потеря qilmaydigan zo'r mahsulot ekan, sog' bo'linglar.